Assalomu alaykum, bu Motors obunachilari. Bizada har xil turdagi mopedlarimiz bor. 1 tonnalik, 1 tonnalik samosvallarimiz bor, 1 tonnalik baland kuzov, semiz ballonlarimiz bor. Assortimentlarimiz juda ko'p. Eng qiziq ma'lumotni aytib o'tmoqchiman. Hozirgi kunda, hozir kecha kunduzda ko'p viloyatlarda shu справка muammo bo'lyapti. ГАИ lar ushlayapti, dokument so'rayapti, ko'plab kompaniyalar, одноразовый kompaniyalar berolmayapti dokument. Shu uchun texnika olishga adashmanglar. Bu Motors qaysi do'konimizdan olishingizdan qat'iy nazar, biza sizlarga shu справка ni 100% yozib beramiz. Olayotgan zahotingizda, misol uchun, qaysi do'konimizdan olyapsiz, pasportingiz bilan kelsangiz kifoya. Pasportingizni berasiz, biza sizga o'sha vaqtni o'zida shu справка yozib beramiz. Xohlasangiz 10 kun muddatida ГАИ dan borib yangi nomer taqishingiz mumkin. Где-то 1 million 560 ming atrofida chiqadi. Keyin yana bitta ma'lumotimiz, sifatni tushunadiganlar uchun, mana bu Motors akkumulyatorlari mana bunaqa chilvi bo'ladi. Bu Motors faqat sifatli akkumulyator ishlatadi. И sifatimizga kafolat beramiz. Ha, barcha texnikamizga. Kimga kim qiziq bo'ladigan bo'lsa, texnikalarimiz ulgurji narxda, ulgurji va chakana narxlarimizda bor. Aloqaga chiqasizlar, kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. Nomer 99lik 488 92 20. Rahmat kattakon.